Alaykum do'stlar. Bugun YouTube'ga Kadirbek deganini tushib oldik. Ultimate Royale'da. Bu o'zicha stream snipe qilding, u qilding, bu qilding deyapti. O'yinni ko'ramiz buni. Mana shu yopgan odam men sherigimidi? Nikim meni. Ha. Qanday kirsalik qildim? Ay, блин. Mesele ekan. Aa, qara, urma. Ey, men kelish kerak. Aha, onagini enimgir. Endi shu kirisali deyiladimi shunda? Jon yo'q. Pastga, pastga, pastga u. Full komanda shu yerda, full. Full komandaga otishyapti. Bitta o'zimga. Qanday bu o'g'il bolani shu mani yopib borishdi. Shunda men stream snayperlik qilayotgan bo'lyapman bolalar. Lekin o'g'il bolachaga stream snipe qilganim yo'q. Erkak bo'lsa tan olsin.